Ushbu 5 ta harfni birlashtirib turadigan narsa nima? Albatta bu qalqala, ya'ni ushbu harflarning sukunli holatda tebranishi hisoblanadi. Keling, nega aynan ushbu harflar sukunli holda tebranishini tushuntirib beraman. Ha aytgancha, bizni onlayn arab tili kurslarimizga yozilishni istasangiz, kanalga obuna bo'ling va izohlarga plus qoldiring. Buning sababini bilishimiz uchun ushbu harflarni tebratib va tebratmasdan o'qib ko'ramiz. Aqo. Bunda qof harfi tebrandi. Aq deganimizda esa tebranmadi. Bunda qof harfi umuman bilinmadi yoki k ga o'xshab qoldi. Ikkinchisi to bilan. Masalan, to. Bunda to harfi tebrandi. Lekin at desak t harfi tebranmadi. Natijada uning yo'g'on t-ligi bilinmay qoldi. B harfi bilan. ab. Mana bunda b tebrandi. Agar uni tebratmasdan ab qilib qo'ysak, nima bo'ladi? P harfiga o'xshab qoladi. Vaholanki arab tilida P harfi mavjud emas. Keyingisi jim, aj. Mana bunda jim tebrandi va o'zini yaqqol bildirdi. Agar tebratmasdan aj qilib qo'ysak, unda ch harfiga o'xshab qoladi. Arab tilida esa ch harfi yo'q. Va dal harfi ad. Mana bunda d harfi tebrandi va o'zini yaqqol ko'rsatdi. Agar tebratmasdan at qilib qo'ysak, unda t ga o'xshab qoladi. Xulosa shuki, arab tilidagi hech qaysi qoida bemaqsad chiqarilmagan. O'qish paytida barcha qoidalarga amal qilgan holda o'qishga harakat qiling.